Mansura jamoasi sizni bozorni darvozasidan qarshi oladi. Qo'ysangiz, aka, reklama ham yo'q bilanda. Ya, nimasi qo'ysizchi bo'ladi? 06 ga qo'ying. Ko'rib turganingizdek, Mansuro brendi sizni ostonadan kutib oladi. Mansuro jamoasi butun O'zbekiston bo'ylab ulgurji avtotaqsimlarni yetkazib beradi. O'zbekiston bo'ylab Mansuroning 5 ta rasmiy nuqtasi mavjud: Qo'qon, Andijon, Toshkent, Samarqand va Xorazmda. Ushbu 5 ta nuqtamiz O'zbekistonning eng markaziy nuqtalarida joylashganligi sababli O'zbekistonning barcha nuqtasiga tez va oson mahsulotlarni yetkazib berish imkoniyatimizni yanada orttirib beradi. Siz ham O'zbekistonning barcha nuqtasidan turib bemalol ushbu raqamlarga aloqaga chiqib, Mansur avtoehtiyot qismlariga ulgurji buyurtma berishingiz mumkin va yetkazib beramiz. Agar sizga donaviy mahsulotlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, Mansuroning rasmiy do'konlariga tashrif buyurishingiz yoki o'zingizga yaqin bo'lgan avtoehtiyot qismlari do'konidan Mansuro mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Mansuro bu o'zida 2000 xildan ortiq avtoehtiyot qismlarini jamlagan kelajak brendi.